assalomu alaykum onlayn ustoz kanaliga xush kelibsiz bu kanalning maqsadi sizga onlayn sifatli ta'lim berish siz bemalol xohlagan vaqtingizda uydan chiqmasdan ta'lim olish imkoniyatiga egasiz kanalda qanday ta'lim olish mumkin siz xohlagan o'qituvchingizni xohlagan vaqtingizda tanlab olib vaqtini kelishib imo whatsapp skype orqali bemalol telefon yoki kompyuter orqali dars olishingiz mumkin o'qituvchi sizga qo'ng'iroq qiladi va siz bilan yakka holda individual jonli muloqot qilib dars o'tadi qandaydir savollaringiz bo'lsa bemalol berishingiz mumkin здравствуйте дорогие ученики на этом уроке мы с вами поговорим о спряжении глаголов assalomu alaykum aziz o'quvchilar bu darsda sizlar bilan fe'llarning tuslanishi haqida gapiramiz tuslanish bu fe'llarning qo'shimchalarini shaxsga va songa nisbatan o'zgarishi rus tilida sprяжениa deb ataladi shaxs tushunchasi kim tomonidan harakat bajarilayotganini ko'rsatadi rus tilida xuddi o'zbek tiliga o'xshab 3 ta shaxs bor birinchi shaxsga ya, my men biz ikkinchi shaxsga tы vi sen siz sizlar uchinchi shaxsga on ana ano ani u ular kishilik olmoshlari kiradi son tushunchasi esa harakat bitta yoki ikkita va undan ortiq bo'lgan shaxslar tomonidan bajarilganini bildiradi demak fe'llar birlik sonda va ko'plik sonda bo'lishi mumkin

Барлик Сонда. Я сижу. Ты сидишь. Он, она сидит. Куплик Мы сидим. Вы сидите. Они сидят. Мы сидим в жаркой комнате. Без сих хонада отрыпмыз. Ферлерни кайсы тусланы штуриге масу ularning noaniq shaklidagi suffikslardan ham aniqlash mumkin suffikslar bu so'z yasovchi qo'shimchalar eslatib o'taman rus tilida fe'lning noaniq shakli oxirida t ti ch suffikslari bo'lishi mumkin masalan mit ити berich o'zbek tilida esa fe'lning noaniq shakli moq suffiksi bilan tugaydi yuvmoq bormoq saqlamoq fe'lning noaniq shakli yet at yat ot ut harflari bilan tugasa birinchi tuslanishga tegishli bo'ladi va tepada ko'rib o'tgan birinchi tuslanish qo'shimchalari yordamida shaxsga va songa nisbatan o'zgaradi masalan kapat qazimoq ya kapayu Ты копаешь, он, она копает, мы копаем, вы копаете, они копают. Осенью мы копаем землю в саду. Куздапы с казимс. Таять эрмок. Я таю, ты таешь, он тает, мы таем, вы таете. Они тают. Весной тает снег. Бахорда кор эрида Мокнуть. Хольболь мок. Я мокну. Ты мокнешь. Он, она мокнет. Мы мокнем. Вы мокнете. Они мокнут. Без зонта моя одежда промокнет под дождем. soyabonsiz kiyimim yomg'irning tagida ho'l bo'ladi birinchi tuslanishga it bilan tugaydigan ikkita dona fe'l ham kiradi brit soqol olmoq va steлить yozmoq dasturxon yozmoq ma'nosida эти глаголы исключения istisno fe'llar masalan bu fe'llarni tuslab chiqamiz Я брею, ты бреешь, он, она бреет. Мы бреем, вы бреете, они бреют. Я стелю, ты стелишь, он, она стелет, мы стелем. Вы стелете, они стелют. Он бреет бороду. У саккалена олепты. мама стелет скатерть onam dasturxon yozmoqda ikkinchi tuslanishga esa noaniq shakli ить bilan tamomlovchi barcha fe'llar kiradi брить va стелить fe'llaridan tashqari masalan ходить yurmoq ходишь ходят строить qurmoq строишь строят я каждый день хожу на работу пешком men har kuni ishga piyoda boraman рядом с домом строят детскую площадку uyimiz yonida bolalar maydonchasini qu'rishmoqda e va at harflari bilan taomlanuvchi shakli noaniq fe'llarni biz birinchi tuslanish fe'llariga qarashli ekanligini bilib oldik lekin shularning ichida o'n bitta et va at bilan taomlanuvchi fe'llar ikkinchi tuslanishga qarashli ekan bular смотреть видеть ненавидеть терпеть обидеть вертеть зависеть держать слышать дышать гнать Хамда шу феллардан от qo'shimcha yordami билан yasaladigan барча феллар. Масалан, посмотреть увидеть услышать выдержать подышать kabi я смотрю интересный фильм Мен qiziqarli фильм ko'ryapman ты посмотришь за ребенком sen bolaga qarab turasanmi rus tilida ikki xil tuslanadigan fe'llar ham mavjud ekan ular раягм глаголы ya'ni aralash tuslanuvchi fe'llar deb ataladi bu degani ularni tuslaganimizda ayrim qo'shimchalari birinchi tuslanish ayrim qo'shimchalari esa ikkinchi tuslanish bo'yicha o'zgaradi Буляр хотеть, хохламок, ва бежать. Югурмок филляр. Улярнат слакурамс. Я хочу. Я бегу. Ты хочешь. Ты бежишь. Он, она хочет. Он, она бежит. Мы хотим. Мы бежим. Вы хотите? Вы бежите. Они.

alohida tuslanadigan fe'llar ham bor ularning qo'shimchalari biz ko'rib o'tgan birinchi va ikkinchi tuslanish qo'shimchalariga o'xshamaydi va ularni so'zlashuvda to'g'ri ishlata olishimiz kerak bular yest yemoq va dat bermoq fe'llari ularni tuslab ko'ramiz birlikda ya yem ya dam Ты ешь, ты дашь. Он, она ест, он, она даст. Коплекта. Мы едим, мы дадим. Вы едите, вы дадите. Они едят, они дадут. Масалан. Они едят овощи и фрукты.

biz bilan o'rganishni davom eting